Hammaga salom. Bugun biz uchun oddiy kun emas, orzular amalga oshadigan kun. Yosh futbolchilarni taqdirlash marosimiga keldik. Atrofda ota-onalarning qo'llab-quvvatlashi, muxlislarning qarsaklari va eng muhimi bolalarning ishonchi bu yerda jam bo'ladi. Atrof yam-yashil, stadion biram chiroyli. Biz ham o'rnimizni egallab oldik. Mana hamma jamoalar to'planib olishdi. Birin-ketin jamoalarga sovrinlarni berishni boshlashdi. Orada qiziqarli o'yinlar bo'lib o'tdi. Kayfiyatimiz ancha ko'tarildi. Va nihoyat eng hayajonli lahza yetib keldi. Akamizning jamoasiga medal topshirildi. Hamma xursand edi. Ularning qo'lida sovrin, bo'ynida medal. Ammo eng katta sovrin ularning yuzidagi tabassum edi. Balki bugun biz oddiy bolalarni ko'ryapmiz, lekin ularni ertaga katta stadionda ko'rishimiz mumkin. Kim biladi, balki ular katta futbolchilar bo'lishar. Shu sababli orzulardan hech qachon voz kechmang. Kichik qadamlar katta g'alabalarga olib keladi. Bugungi kun bizga yana bir narsani isbotladi. Mehnat qilgan albatta yutadi. Mana jamoalar esdalik uchun rasmlarga tushishdi. Bugungi kun o'zgacha bo'ldi. Agar sizga ham shunday qiziqarli videolar yoqsa, kanalimizga obuna bo'ling, like bosib qo'ying, tekinu kommentariyada iliq fikrlaringizni qoldiring. Biz bilan zerikmaysiz. Kanalimizda qiziqarli videolar bor. Xullas uyga qaytdik. Hammaga xayr.